Assalomu alaykum. Mana Yangiobod bozoridagi kultivatorlarimizdan bor. Har xil turdagi kultivatorlar. Mana aravalar bor. Tor apparatlarimiz, benzopilalarimiz bor. Keyin o'taveradigan tremerlarimiz bor. Har xilidan. Mana bu yoqda avtomat nasos, poplovkalik nasos, глубинный nasos nasoslarimizdan bor. Mana bu yerda ham har xil turdagi nasoslar, temir balon, ochar, pluglarimiz bor. Mana svarka apparatlarimiz bor. Har xil turidan. Keyin mana benzinlik suv nasoslarimiz bor. 50, 76, 100 talik suv nasoslarimiz bor. Keyin mana bunda ariqqa tashlaydigan nasoslarimizdan bor. Keyin mana bu yoqda ham mana turbani ichiga tashlaydigan nasoslarimiz, mana bunday poplovka nasoslarimiz har xilidan bor. 370 wattdan 15 kilogacha nasoslarimiz bor.